to'g'risini aytsam islom habibga juda o'xshaydi o'zgaca harakat qiladi va u qanday ritmda jang qilishini tushunish qiyin ko'p stoykada harakat qilardim ammo u kurashga kirishga harakat qilar edi va bundan g'alati chiqar edi bilasanmi klinchdan u boshini doim tushirar edi mani jamoam bunga tizza bilan zarba ber deb aytishardi ammo bunday qilsam u mani osongina yerga o'tkazadi deb o'yladim u g'alati harakat qiladi va uni taymingini aniqlash juda ham qiyin shunga kombinatsiyalar berishim juda ham qiyin bo'ldi qolgan joyda hammasi man kutgandek jangdan keyin aytdiki sen bilan jang payti nimadir bo'ldi deding va undan keyin bu gapirishni to'xtatding va o'sha pyt nima haqida aytganing bizga gapirib ber mani tizamni svazkasi ketib qoldi deb o'ylayman uchinchi yoki to'rtinchi raundda ya'ni uni o'zimdan olib tashlaganimdan keyin ustimdan bilmadim bu qanday raund edi shunday holat ediki tizzam mani ketib qolgandi va bu joy og'riqli yonar edi Men buni maykka etdim, ammo u boshqa narsa haqida gapirganman deb tushungan ekan tekshiraman va maska hammasini aytaman ammo stuldan turganimda va yurishimga bu narsa xalaqit bermas edi aslida faqatgina og'riq bor edi 5-raund oldin ikkita hakam 2-2 dedi bittasi bo'lsa Islomga berdi Sen bu jang shunchalik yaqin bo'layotganini bilar edingmi yo'q men uni finish qilishim kerakligini o'ylar edim ammo jang yaqin bo'layotganini ham tushunar edim chunki yechinish xonasida hakamlar bugun hammani hayratda qoldirayotgan aqlsiz qarorlar qilayotganini eshitar edim machkolar hisobiga mag'lub bo'layotganimni his qilsamda ammo bu narsa kichik farq bilan bo'layotganini tushunar edim va bu narsani yaxshi bilar edim va man ko'p qon yo'qotdim va ishonchim komil emas bu zarba edimi yoki boshi bilan mani burnimga ge berilgan zarba edimi ammo yaqinlashganimizda ko'zimdan olovlar chiqib ketdi ammo o'sha paytni o'zda nima bo'lganini tushunmadim boshim yoki burnimmi ammo burnim aniq singan bugun man burnimga oldin ham operatsiyalar qilganman bilasizmi suyakni tiklashga va shunga o'xshagan narsalar va bu narsadan yana o'taman deb o'ylamayman va umid qilamansana kelajak haqida so'radilar kletkada va sanda hozirda bu haqida o'ylab olishga ham vaqt bor edi ammo sanda hozir qanday fikrlar man ko'rishim kerak man dunyo chempioni bo'lishga jang qildim man ko'rishim kerak man dunyo chempioni bo'lishga jang qildim ammo endi nimaga jang qilaman intriga uchunmi urush uchunmi ha hamma bunga bog'lanib qolganman ammo pullar uchunmi mani oilamda hammasi yaxshi pul yetarli pul ishlash har doim yoqimli bilasanmi ammo soliq birinchi o'rinda turadi doim nima uchun jang qilaman chempion bo'lishgami bilmadim bunday imkoniyatni uh, hamma vaqt ham ola olmaysan ya'ni g'alaba seriyasiga chiqsam beradilarmi yoki yo'qmi bilmayman bu narsa bu cho'qqiga chiqish juda ham qiyin man bu narsani ko'p marta qilganman mani yoshim o'ttiz beshda man qari emasman tushunmoqdaman ammo man, man. man ellita jangda bo'lganman va men 17 yetti yil jang qilganman kletkada birinchi bo'lib 18 yoshimda jang qilganman 10 ta jangim hattoki rekordimga ki ham kiritilmagan va men qaltis yaqin janglarda bo'lganman agar o'ylab ko'rsam agar o'ylab ko'rsam men vazndan tashqari eng zo'r jangchi bilan jang qildim va stuldan bahar raund stuldan turayotganimda uni mag'lub qila olaman der edim va turardim va sezardim ki, mana bugun dunyo chempioni bo'laman der edim xullas o'ylab ko'rishim kerak Men yosh va osh jangchini mag'lub qildim keyin dunyodagi eng zo'r jangchi bilan jang qildim va jang oxirigacha hammasi zo'r edi o'ylab ko'rishim kerak sport mani iste'foga ketatishni xohlamayman bunday bo'lishini xohlamayman man sportimizni hurmat qilaman ko'ramiz hozirchalik man aniq javob bilmayman balki bu mani oxirgi jangimdir rostdan ham san islomni korpusini juda ham zo'r urarding va bu narsa ta'sir qiladi va bunday zarbalar ko'p berish yaxshi deb o'yladingmi faqatgina <laughs> bitta korpusga zo'r zarba bo'ldi bu klinchda edi o'ng huk setkada uni taqar edim ammo bu zarbalar qaltis emas edi uni organlarga yetib bormas edi ha zarba ovozi yaxshi edi ammo ichiga o'tmas edi ammo ras klinchda zo'r zarba berdim Men o'ng qo'lim bilan uni chap tomon yurardim uni jigariga tushishim kerak edi jorogan bilan va karme bilan setka oldida gaplashding. Men ularga islom jang qilmoqchi emas dedim. Men o'sha payt unga tissak bilan zarba bermoqchi edim u jang qilmoqchi edi ha ammo buni sekinlashtirmoqchi edi men bo'lsam haqiqiy yaqin jang qilmoqchi edim jangdan keyin habib oldinga keldi va siz gaplashdingiz agar sir bo'lmasa bu haqida edi u man afsonaman deb aytdi man buyuk jangchiman dedi mani hurmat qilar ekan va men ham uni hurmat qilaman bilasanmi habib manga fondi bilan juda ham zo'r yordam bergandi u bilan futbolkalarni alishganimizda va bularni sotganimizda biz ko'p pul ishlab topgandik biz bunga yer sotib oldik va odamlarga suv qazib chiqardik ko'p ugandadagi odamlarni qutqardik bu katta erishgan maqsadlarimdan biri agar dana ham habib qo'shgandeki pul qo'shmaganda o'sha payt biz bunga erishmagan bo'lar edik sanda jangdan oldin islom bilan urush bo'lishi mumkin edi ammo u bilan yarashib olishga qaror qilding nega u bilan yarashib olding yo'q man u bilan do'stlashmoqchi emas edim faqatgina aytmoqchi bo'ldimki erkak sifatida hech qachon uni oilasi haqida yomon gapirmagan bo'lardim dedim man uni press konferensiyada mazafager dedim man bu gapni unga aytmoqchi emas edim ammo u turib meni uxlatib qo'yaman dedi Men jahlim chiqib ketdi Dagistonda bu so'z qanaqa aytilsa, e shunday tushunilishini bilmas ekanman ammo men boshqalarni oilasi haqida yomon gapirmayman man uni oilasiga eng zo'r intilayman. shunga men unga aytdim bu til baryeri Men sani oilang haqida gapirmadim dedim dahshat oma kanali uchun tarjima qilindi iltimos bu videoga layk bosing video tarqalishiga yordam beradi sifatli dublyajni ko'proq odamlar ko'radi prosmotr uchun hammaga rahmat yangi kanalimizga <imitation> obuna bo'linglar